Uy olishni reja qilayotgandingizmi? Videoni oxirigacha ko'ring, diqqat bilan eshiting, juda ham manfaatli taklif beramiz. Toshkent shahridan Favorit Residence Comfort Class loyihamizdan. E'tibor bering, Comfort Class deyapman. Chunki новостройка deganda ko'pchilik bir xillikni tushunadi, ammo uni klasslari bo'ladi. Va bu Comfort Class loyihamizni qiymati shu kechagi kunduzda 11,5 million atrofida chiqyapti metr kvadrat. Bizni taklifimiz faqat 10 ta xonadon uchun va iyun oyini oxirigacha amal qiladi. Metr kvadrati o'sha 11,5 million atrofida chiqadigan xonadonlarimizni 9 million 900 ming so'mdan qilib beramiz. Yana qolgan qismini 40 oy mobaynida bo'lib bo'lib to'lash imkoniyati bilan. Agar uy, xonadon xarid qilishni reja qilayotgan bo'lsangiz yokida reja qiladigan tanishingiz bo'lsa, bu videoni tashlab qo'ying, manfaatlanib qolsin. Chunki 50 kvadrat atrofida ham xonadon xarid qilsangiz, 80 million, 90 million atrofida tejab qolish imkoniyatingiz bo'ladi. Bu haqida yana ham batafsil ma'lumot olish uchun quyida ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki sotuv ofisimizga tashrif buyuring va manfaatdan foydalanib qoling. Salomat bo'lasiz. Centra Group. Siz orzu qilasiz. Biz barpo qilamiz.